Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi sotib chiqqan ko'chmas mulkimiz ikki qavatli yarim plan hovli joy, 150 kvadrat. Uyimiz yevro remontdan chiqqan. Zinalari quyma, quvvatli xeli, ustlari MDFdan обшивка etilgan. Kiraverish eshigimiz, tashqaridan ham ko'rsatib o'taman bu joyimizni, ikki etaj hovli joy. Mana kiraverishda qo'l yuvadigan rakovinalarimiz, konditsionerlari, прихожка mebellari. Yana dalanimiz o'tiradi, ajoyib katta. Hozir uyimizni ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Narxini ekranda yozib qo'yaman, telefon raqamlarini murojaat etaverasizlar. Ajoyib, fayzli, chiroyli joy. Bismillah deb boshlaymiz esa. Yana to'tilar ham bor bu uyimizni yana. Zinani tagi кладовка, narsalarınızı qo'ysangizlar. Uyimizni bu yerda bir спальня si bo'ladi. Спальня ham ajoyib razmerda olingan. Katta uylarnikidan kichkina emas ya. Yana 5,5 metre, 4,5 metrlik ajoyib спальня miz. Потолок lar o'tilgan, hamma yeri от души 100% remont etilgan. Lyustralari qoladi. Ayrim jihozlari qoladi bu uyimizni, hozir video davomida aytib o'tamiz. Like bosib, подписаться bosib qo'yinglar. Bu joyimiz кухня si. Yana moshina yuviladigan ajoyib oboylardan bosilgan. Bu yerda кухонный mebel, gaz plita qoladi. Shu yerda o'tilgan. Yana uyimizni ko'rinishi, bir bog'ga qaragan aynasi, bog' tarafına bir kichkina bog'chasi bor uyimizni. Bir hammom yana. Bir xona joydan beram, keng. Kafellar yaxshisidan urilgan, потолок gacha chiroylatib. Vannalari issiq, sovuq suv kelib turibdi, unitazlar ham zo'ridan qo'yilgan. Отопления si yine o'zlarimizni ajoyib отопления larimizdan avvalgi issiqqina тёплый пол, oyoq tellari, aristonlar yine issiq suv beradi. Yana rakovinalari. Oyoq tegi issiqqina bo'lib turibdi ekan lekin. Yana bu uyimizni hozir kichkina bir yeri qolgan, shu orqasida shashlik eti yeb o'tiradi. Bu yerdan ko'rsatib o'tamiz yana. Yana. Kirsaradi joylari. Bellar ham qo'yib o'tirilgan, buni issiqqina bo'lib turibdi yana. Yana koridorimiz. Bu uyimizni dokumentlari 100% tayyor. Notariusda adlaringiz o'tgan so'ng pulni beraverasizlar. Qo'rqmang. Yana bu uyni nechadir deyishlisidan qo'yib berilgan bera. 20-25 ming issiqqina bo'lib turibdi, zamonaviydan qo'yilgan. Bu fasad tarafa qaragan aynasi. Zinalarni aytib o'tdim, quyma, g'ijirdamaydi, darpanmaydi. Ustlari zo'r taxtadan etilgan, yani MDFdan. Chiqaverishimizda yana dalanni usti katta dalan, yana o'tiradigan mehmonlar, to'y bersangizlar to'y etib mehmonlar o'tiradigan joyini. Elde reshotkalar yana qo'yilgan yaxshisidan, bir навес etilgan. Yana elde mashin qo'yadigan, chiqsangizlar ustingizga suv puv tushmaydi. Ajoyib etib etilgan yana. Yana batareyalari, lyustralar hammasi qoladi, g'alalar ko'rib turganlaringiz. Endi o'zini vajlarini olib ketadilar, холодильник, televizorlarini. Oyoq tela 100% laminat hammer. Bu yerda спальня ni ustida shunday спальня miz bo'ladi yana. 5,5 metre, 4,5 metrlik katta. Yana uyimiz. Yana issiqqina bo'lib turibdi. Vah, vah. Yana joyimizni ko'rinishi. Laminatdan ham yaxshisidan qo'yilgan, российский. Mana ham aytib o'tali. Bu yoqda eng zo'r zali yana tepadagi. Ikki ayna qo'yilgan, yaxta bo'lib turadi, ajoyib bo'lib bog' tarafga qaragan. Bu zalimiz 6 metre, 420lik. Yana uyimizni ko'rinishi. Bu yerda gilamlar, lyustralar, aytganimizdek pardalar, pardalarni aytmoqman. Hammadagi parda qoladi, o'zina tikilgan sho'ra. Chiroylatib yaxshisidan gilamlari to'shalib turgan. Keyin ayrim jihozlari kelishilsa qoladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Telefon to'g'risida ekrandagi nomerga bahosini yozib qo'yaman. Rahmat hammaga. Hovli joyimizni fasad ko'rinishi 100% tayyor. Fasad ishlari qilingan, ellari reshotka etilgan, стяжка ishlari qilingan. Bu yerda навес etilgan, chiroylatib, газ учётчик lari yana tayyor hamma narsasi. Hammangizga rahmat. Ekrandagi nomerlarga.